Biz ijtimoiy yo'naltirilgan bozor iqtisodiyoti tarafdorimiz. Xususan, iqtisodiyotda davlatning faol roli va ishtirokini saqlab qolish, undirilgan barcha to'lovlarni davlat byudjetiga yo'naltirish tartibini joriy etish, asossiz xarajatlarga yo'l qo'ymaydigan davlat byudjeti xalq mablag'i tamoyili asosida uning sarf-xarajatlari ustidan jamoatchilik nazoratini kuchaytirish lozim. Birgalikda ijtimoiy davlat sari. O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasidan prezidentlikka nomzod Ulug'bek Inoyatovni qo'llab-quvvatlang.